Sizlar bilan men Jahon Minecraft. Bugungi videoda biz turmush hayoti, do'stlar, hozir ekranni to'g'irlab olay. Do'stlar, mana hozir biz mana bitta narsalar labidagi juda o'ta kichkina uyimni shisha tashlab ketishibdi. O, mana bu yerda temir ham bor. Bu temir qimmatga tushadi, do'stlar, shuning uchun olib qo'yish kerak bu temirni. Mana o'ta kichkina uy, mana bu yerda to'shagim. Ana qo'yamiz to'shak keyin. Короче, hozir biza shisha ko'ramiz. Shisha emas, баклажка. O, bitta shisha bor ekan. Ishga otlanamiz. Mana bitta верстак, pechkalarga tekinga, agar kambag'allar uchun, menga o'xshagan kambag'allar orqalar uchun bu pechka va верстак. Endi biza jinash boshlaymiz. Hoy, salom, yaxshimisan? E, пошёл sas. Seni nормально urib o'ltirib, mana pichog'imni qo'lga tiqib olib, ey, senga, короче, tiqib olaman. Esa taqilchi bilan meni o'ldirarmiding? Xo'p, nima deding? Nima deding? Nima deding? Mana bu yerda shisha qo'limga qoldi. Ye, meni qilichim. Mana shisha oladigan joy mana bu. Endi ishqilib biza terishni boshlaymiz. Kanalga obuna bo'lib, like, sayk hammasini bosib tashlanglar. Obuna tugmachasini bosishni unutmanglar, eng muhimi. Mana bu taxtalar ham pul bo'ladi. Mana bu yerda bir jidir. Hoy, hay, salom jidir. E, пошёл sasiq bili, yo'qol oldimdan. Hey, yo'qol, yo'qol. Biz tushunmaymiz, sizlar nima deyapsizlar, hozir yana bir jidirni o'rganimni ko'rganinglarda mana qo'rqib qoladinglar. E, пошёл, biz sendan qo'rqamizmi? Yo'q, yo'q. Bu yoqdagi senga. Voy, kechirasan, uzr. Shunday bo'lsin, ey. Biza shishada ana u jitil ko'rdi, menimcha nima deganman. Mana bu yerda temir bor ekan. Temir ham narsa yasash uchunmi kerak, sochish uchun. 19ta. Домой. Mana bu yerda 4ta temir bor ekan. 16ta temir. To'plashni boshlaymiz endi. Temir bitdi. Mana bu yerda hech nima yo'q. Buni olib ketaylik. Pul bo'lsin. Ana bu pulga men boyib, boyib, soyib qo'yib ketaman. Endi qolmadidir. Ha, ana bu yerda bor ekan. Tezroq to'plash. Bosh ikkita temir, domoy. Temir qimmatga tushadi, lekin aytib qo'ying. Domoy, domoy. Xo'p. Buni men o'ta kichkina uyim. 30ta temir, 36. Boshqa 3ta anaqa. Tak, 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 tak. Kir. Баклажка bilan temir olib keldingmi? Ha, aka, olib keldim. Mana 30ta temir, 36ta ana shisha va 3ta taxta. Nechidan surat olay? 3 tak surat ol. 3 stak? Da. Rahmat. Rahmat 3 stak uchun, kutmagan. Bo'pti, xayr. Xayr. Kelib tur. Hop, kelib turaman. 3 стак zumrad, bunga nima qilish mumkin, do'stlar? Endi bizga daraxt chopib, daraxt ham bo'ladi. Boyagi житель daraxt ham bo'ladi. Lekin mana, yo'q, bu oq daraxt oladi, oq daraxt kam. Xo'p, mayli, qora daraxt ham bo'ladi. Malla rang daraxt bo'ladi. Shuning uchun chopib berib boramiz. Agar hozir biz 20 ta bunaqa qora daraxt tez to'plasak, bizga 2 стак zumradni beradi. Ha. Yana 10 ta to'plasak, 20 ta bo'ladi. Hojicha, salom. E, nimaga meni urasan? Просто urgim keldi. Tez tez chop, chop. 6, 18 ta. Mana, daraxt ko'chada olmaydi. Mana, boryapmiz shuni yoniga, boyagini yoniga. Mana. Aka. Mana, 20 ta daraxt olib keldim. Ha. Necha стак? 2 стак. Zumrad olaymi? 2 стак zumrad olaymi? Ha, boshqa olmas bo'lmasam yo'qmi? Aha. Ha, mana dammi 5 стак. 1, 2, 3, 4, 5 стак pullarim. Endi buni sandiqqa solish kerak. Yana mana ular ham pulga sol, lekin keyingi qismda bo'ladi. Yotibdan pullarimni albatta sandiqqa joylab qo'yamiz. Endi men kiyimlarimni chechib dam olishga dam olaman. Hammaga xayr.